terma jamoadagi taassurotlar a'lo darajada. Hammasi akalarim birga o'ynaganmiz. Hamma yaxshi qabul qilishdi o'yinlarda ham. Hammalariga rahmat, Xudoga shukr yaxshi qo'shila oldik. Murabbiy birinchi o'rinda tartib-intizomga qarayapti. Bu yaxshi deb o'ylayman. Futbolda tartib-intizom birinchi o'rinda bo'lishi kerak. Kecha birinchi o'yinimizni o'tkazdik. Birinchi o'yinimizni ham yaxshi o'ynab oldik, Xudoga shukr. O'yin ko'rgan bo'lsanglar, bizni nazoratimizda bo'ldi. Biz yaxshi o'ynadik pastlar bilan. Debyut o'yin Xudoga shukr gol bilan boshlab oldim. Xudo xolasa bundan keyingi o'yinlarda ham yaxshi o'ynab, gollar urib terma jamoamizga yordam berishga harakat qilamiz, Xudo xolasa. O'yin ajoyib bo'ldi. Bollar bor kuch bilan harakat qilishdi. Bu raqibga qaramasdan murabbiy berilgan buyuqnaqa ko'rsatmalarni bajarishga harakat qilishdi. Shuning oqibatida bunaqa natija ham o'z so'zini aytdi deb o'ylayman. Ham murabbiy yaxshi, asosan trenirovkada kuchga berilyapti. Pressing shunaqalarga asosan endi hammaning o'ziga yarasha qarashlari bor. Terma jamoada ahil hamma akokada, hamma chunki bir-birini yaxshi bilishadi. Terma jamoada muhit ichki muhit a'lo darajada, juda ham a'lo darajada. Shuning uchun ham o'yinda oson bo'layapti deb o'ylayman, bolalar bir-biridan zo'r chiqishgan oqibatida. Futbolga kirib kelgan inson raqobatni qo'rqmaydi deb o'ylayman. Sportni boshladi, bu asosan raqobat, raqobatdan hech kim qo'rqmaydi. Endi Xudo xolasa, sekin-sekin harakat qilib murabbiy kimni loyiq ko'rsa, shani qo'yadi deb o'ylayman. Raqobat bor joyda o'sish bo'ladi.